Qur'on Karimda namoz bilan zakotning ikkisini ashunda birga keltirilgan 28 dan ortiq oyat bor. Chunki namoz bir shaxsning isloh bo'lishi uchun, zakot bir jamiyatningki ehtiyojini qandirish uchun bo'lganki, ikkisi o'xshash shunda muhim ekanadi. Endi Qur'on Karimda shu zakotni sadaqa deb keltirishda maqsadli keltirilganda, zakot farz qilingan oyatning o'zida "Xuz min amvalihim sadaqatan tutahhiruhum biha va tuzakkihim" degan oyatda masalan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sen ularningki pul malidan sadaqa olgin, ya'ni zakotni demakchi. Olgin va uning bilan ularningki pul mollari o'skay va nafsi bexillikdan poklang'ay shu orqali deb deydi. Shu chog'da sadaqa deb keltirishdik gap bu bandininki Alloh taologa bo'lgan sadoqatini isbotlaydigan narsada bu iymonning dalili. Bu namoz shunga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir hadisda as-salatu nurun va zakat burhanun deylik. Salat degan namoz nur. Yo'limizni yuritadi, dunyo oxirat yo'limizni yuritadi. Hatto namozni joyida o'qitgan yo'q taqvodor odamning yuzi paqiraydi masalan shularmi? Zakat burhan deydi. Burhan degan gap sening iymoningning dalili. Bir odamni namoz bilan sinig'il olmaydi. Bir odam jiq namoz o'qigan odamni obdan deb gumon qilmaymiz-da, lekin unga o'lcham yetmaydi u. U yetmaydi. Ammo az zakat degan oylig'i yenidan chiqirib, chidab, yurganga qulog'ini qo'yib, bunda chiqargan degan, bu sinoq. Namoz sinoq emas. Namozni odatlansa odam o'qiverdi. Ammo zakot berish, Allohning yo'lida pul xayr qilib, bu sinoq, har bir qadam sinoq shayton deydi. O pulni bersang oz qolmamdi. Çünkü tutmamsa deydi. Yoki masalan 40 dan 1 keldi. Shu 40 dan 1 bo'lgan 40 dan 1ni qilib bergan ortiq bermagansan deydi. 41 degan asli undan tuvan bo'lsa bo'lmaydi degan eng oz miqdori. Lekin biz shu 41 ni aram bir tutgan gap, shuni shayton ba'zi shuni vasvasa soladi. Shuna zakot imanning delili bo'lganligi uchun buni bermak qiyin. Shuna payg'ambar sollallohu alayhi vasallam buni delil deb ko'rsatgan. Bunda sadaqa yo zakot mushni berganda shaxslarga bersang maxfiy bergan yaxshi deydi. Shaxslarga berganda uning yuzini qizartmaslik uchun ham riyodan xoli bo'lish uchun, ammo jamiyatlarga, maktablarga bersa o'rnak bo'lish uchun uni oshkor e'lon qilsin bu deydi. Nimishqa u yerda boshqalarmayda qilsin deydi.